Xitayning Pakistanning Karachidagi konsulxonasi qilingan qurolliq va bombalik hujumida ikki saqchi hayotidan ayrildi. Naq maydon shohidlarining aytishicha, Karachining Kelipton Belik 4-chi rayonida yuz bergan hujumida 3 kishi konsulxonaga qurolliq va portlatqich besilgan avtomobil bilan kirmoqchi bo'lgan. Ularni to'smoqchi bo'lgan konsulxona saqchilari bilan hujum qilguvchilar orasida to'qnashuv yuz bergan. Xitoy kommunistlarining Sharqiy Turkistonda yurgizayotgan siyosatlarga qarshi Turkiyaning Bolu shahrida norozilik namoyishi olib berildi. IHH insonparvarlik yordam vaqfi Bolu shobisi va bir qism ommaviy tashkilotlarning qo'llashi bilan Xitoyning Sharqiy Turkistondagi bostirish siyosatlariga qarshi namoyish o'tkazdi. Bolu demokratiya maydoniga to'plangan namoyishchilar Turkiya va Sharqiy Turkiston bayroqlarini egiz ko'tarib, marsh sadosi ichida yurish qildi. Amerikaning Rossiya masalasi alohida elchisi James Jeffrey Amerika va Rossiya askarlarining Suriyada to'qnashib qolganligini bildirdi. Amerika elchisi Rossiyaga chaqiriq qilib mundaq dedi. Rossiyani Eronga askarlarini chekindirish masalasida besim qilishga da'vat qilamiz. Washington pochta gazetasida Amerika prezidenti Donald Trampning Saudi Arabistonlik jurnalist Jamal Qoshiqchining vahshiylarcha o'ldirilishiga yetarlik inkas qaytarmaganligini aytdi. Maqolada Trampni maqta, uningga podshohga o'xshash muomala qil, pul va o'zing qolmagan bir muxbirni o'ldirmoqchi bo'g'iningni et, yuzingni boshqa tarafga bura degan ifodalar qo'llanildi. Fransiya prezidenti Macron hukumatining suyuq yiqilg'ilarning bahosini o'stirishga qarshi namoyish qilayotgan serix kiyimliklar nomidagi faoliyatlarning namoyishi 7-chi kuniga qadam qo'ydi. Endi okeandagi Fransiyaga tavar Yon orolida o'tkazilgan namoyishlarda zo'ravonlik yuz berdi. Saqchilar bilan namoyishchilar o'tirishida yuz bergan to'qnashuvlarda taxminan 30 kishi yaralandi, 109 kishi qo'lga olindi.